Bu sher lagan bardor kimsalarga. Boy tavog'in yalaydi, kambag'alni talaydi. Maddohlikda sayraydi. Mayli xo'p, ranjisalar. Lagan bardor kimsalar. Mansabdorni tog'am deb, yetti yotni og'am deb, vaysabtida sog'am deb. Mayli xo'p, injitsalar. Lagan bardor kimsalar. Vijdon nima bilmaydi. Tili bilan tig'laydi. G'urur ojiz yig'laydi. Mayli anglab kulsalar. Lagan bardon kimsalar. Niqobin tutar pinxon. Or nomusda yo'q nishon. Avliyo men der ishon. Qani anglab jimsalar. Eh, lagan bardor kimsalar. Boy bo'lgani bu yomon. Mansab ko'rsa u osmon. Qo'limda deydi zamon. Mayli inqor kimsalar. Lagan bardor kimsalar. Qiyosi bor donishga. So'zi tayyor xonishga. Loy chaplabdi moy ishga. So'zim achchiq ilsalar. Eh, lagan bardor kimsalar. Siz sababli g'avg'o bor. Siz sabab yolg'on bisyor. Begunohlar hamon xor. Mayli g'azab qilsalar. Lagan bardor kimsalar. Haq dunyoni unutgan, insofini yeb bitgan, nafs girdobiga botgan. Biroz o'ylab qolsalar. Lagan bardor kimsalar. Odamlar jabr ko'rdi, mozorlar qabr ko'rdi. Sizni deb ado bo'ldi. Endi insof qilsalar. Lagan bardor kimsalar. Bo'ldi yetar so'z demay. O'zimning boshini yemay. Qalam sanchdi chidolmay. It ham sodiq bilsalar. Lagan bardor kimsalar. Azizlar, sizlar uchun Nigora Karimova.